Chaqqon kelinlarim, shu yerdamisizlar? Bir obunachim aytganlaridek, faqat qaynonani ko'nglini ovurmasdan, bu safar o'z ota-onangiz uchun shu shiringina pishirimni qilib bering. Oralarida ham beze, ham kremlari ko'rinib turadigan yumshoqqina афганский retsepti bilan bo'lishaman. Margarinni un bilan крошка qilib olib, keyin tuxum sarig'i, qaymoq, tuz va разрыхлитель qo'shib, yumshoqqina xamir qilib olamiz. Xamirimizni uch bo'lakka bo'lib, birinchini 180 gradusga pishirishga solib qo'ysak ham bo'ladi. Xamirimiz pishguncha beze uchun tuxum oqini shakar bilan mikser qilib olamiz. Ikkinchi xamirimizni yoyib olib, ustiga bezani yarmini, yong'oqni yarmini solib, 150-160 gradusda yarim soat pishirib olamiz va uchinchi корж ni ham xuddi shunaqa beze, yong'oqlar bilan pishirib olamiz. Kremi uchun sariyog' bilan сгущёнка ni yaxshilab mikser qilib olamiz va videoda ko'rib turganingizdek, pishirig'imizni yig'ib olamiz. Ustini xohishinglarga ko'ra bezatsanglar bo'ladi. Man esa bitta obunachi maslahat berganidek, shokoladni salofanga solib eritib olib, ustidan quyib oldim. Bu pishirig'imizni kimdir мишутка, kimdir esa kapriz deb aytar ekan. Man esa kichkinaligimdan афганский deb aytaman. Sizlarchi, sizlar nima deb aytasizlar? Ota-onangizga shundoq pishiriq qilib berarmidinglar? Yesangiz og'zingizda eriydigan афганский bo'ldi. Bu videoni сохранить qilib, обязательно tayyorlab ko'ring. Profilimga obuna bo'lib qo'ying, qiziqarli videolar bilan bo'lishaman.